Assalomu alaykum qadrli talabalar. Bugun O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti umumtexnika fanlari va texnologiyalar kafedrasi o'qituvchisi Jo'rayeva Zulfiya Islomovna texnologiya fanini o'qitishda ilg'or pedagogik texnologiyalardan foydalanish fanidan navbatdagi mavzu texnologiya ta'limi darslarida ta'limning shaxsga yo'naltirilgan texnologiyasi mavzusida ma'ruza mashg'ulotini olib boradi. Bugungi mavzuimizga tuzilgan reja bilan tanishtirib o'taman. Birinchi, texnologiya darslarida shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalaridan foydalanish. Ikkinchisi, shaxsga yo'naltirilgan ta'limning asosiy turlari. Qadrli talabalar, bugungi mavzuimizdan shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalari nima? Shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalari o'quvchilarga nima beradi? Va shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalariga qaysi texnologiyalar kiradi kabi savollarga javob olishingiz mumkin. Texnologiya darslarida shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalardan foydalanish. Demak, shaxsga yo'naltirilgan texnologiya asosida o'quvchilarning intellektual, emotsional, motivatsion rivojlanishi bilim va kasbiy malakalar shakllanishi, ta'lim jarayoniga qadriyat sifatida yondashish munosabatini ta'minlashga imkoniyat yaratib berarkan. Yana o'quvchilarda faollikni oshiradi, o'z-o'zini anglash va mustaqilligini shakllantirishga xizmat qilarkan. O'quvchi shaxsiga yo'naltirilgan ta'lim o'quvchi shaxsiy imkoniyatlariga moslashtirilgan pedagogik muhitni hamda ta'lim-tarbiya jarayonini tashkil etishni nazarda tutadi. Bu texnologiyada kommunikativ metodlardan keng foydalaniladi. Ularning ayrim asosiy belgilarini qarab chiqamiz. Birinchisi, har bir o'quvchiga buyuk shaxsdek qarash, uni hurmat qilish, uni tushunish, qabul qilish, unga ishonish kerak. Masalan, dars o'tayotganimizda talabaga yoki o'quvchiga har bir o'quvchimizga kelajakda bir buyuk shaxsga nisbatan qaragandek qarashimiz kerak. Unga shunday bir muomala madaniyatini yo'lga qo'ya olishimiz kerak. Uni hurmat qilishimiz kerak. Uni tushunishga harakat qilishimiz kerak. Uni to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Unga ishonch bildira olishimiz kerak ekan. Albatta, bu tuyg'ular, unga bildirilgan munosabatlar o'quvchida o'ziga ishonch tuyg'usini oshiradi. Keyingisi, ta'limning shunday muhitini yaratish kerakki, unda o'quvchi o'zini shaxs deb sezsin, unga bo'lgan e'tiborni tuysin. Ta'limni shunday yo'lga qo'yish kerakki, masalan, o'sha o'quvchi o'zini kerakli bo'lgan shaxs deb sezish kerak. Kimgadir kerakliligini his qilish kerak. Va menga ham kimlardir e'tibor beradigan, men ham o'zim o'z o'rniga ega bo'lgan bir shaxsman, shaxs ekanman degan tuyg'uni, ya'ni ichidan his etish kerak. Uchinchisi, bolaga tazyiq o'tkazmaslik kerak. Mashg'ulotlar davomida uning kamchiligini bo'rttirmaslik kerak, ya'ni kamchiliklarni yashirish kerak. Uni rag'batlantirib borish kerak. Bilimlarni o'zlashtirmasligi, o'zini yomon tutishi sabablarini aniqlash va ularni bolaning shaxsiyatiga zarar yetkazmaydigan tarzda bartaraf etish kerak. Masalan, bu metodlarning o'qituvchini o'zini usuli bo'ladi. Passiv o'quvchilar yoki bo'lmasam gapga kirmaydigan o'quvchilar, aytganda qilmaydigan yoki uyga vazifani bajarmaydigan o'quvchilar bilan alohida shug'ullanishni bilish kerak. Ularni shaxsiyatiga, ruhiyatiga tegmasdan turib, bu kamchiliklarni bartaraf etish yo'llarini bilishi kerak bo'ladi. Ta'limda muvaffaqiyat muhitini tashkil etish, bolaga o'qishda muvaffaqiyat qozonishga yordam berish, uning o'z kuchi va iqtidoriga ishonchini orttirishga imkon berish kerak o'qituvchi. O'quvchiga atrofdagilarning har biri o'zi kabi ekanligini anglatish, unda jamoaga aloqadorlik hissini rivojlantirish kerak. Masalan, o'quvchi tengdoshlari orasida ulardan hech qanday kamchiligi yo'qligini
anglab yetirishi kerak, anglab yetishi kerak. O'quvchining hurmati va ishonchini qozonish o'ziga ham shaxs nuqtai nazaridan qarash, kasb-hunar maktablarining, masalan, oliy ta'lim talabalarining yoki bo'lmasa maktab o'quvchisi shaxsiga yo'naltirilgan ta'limni amalga oshirish faoliyatida bolalarning kognitiv, aqliy, masalan, kommunikativ, nutq muloqotchanlik, ijtimoiy, hissiy va jismoniy rivojlanishiga sharoit yaratilishini ta'minlash juda muhim hisoblanadi. Texnologiya fani o'qituvchisi ta'lim jarayonida shaxsga yo'naltirilgan ta'lim turlaridan foydalanar ekan, bir qator shartlarga qat'iy rioya etishi kerak. Birinchi shart, har bir o'quvchini alohida o'ziga xos shaxs sifatida ko'ra olishi kerak. Ya'ni odam ajratmasligi shart. O'quvchini hurmat qilishi kerak. O'quvchilarda mehnatga bo'lgan hurmat hissini uyg'ota bilish kerak. O'quvchining ruhiy holatini to'g'ri baholay olishlari kerak bo'ladi. O'quvchining mehnat munosabatlariga bo'lgan xohish, istak, qiziqishlarini inobatga olib, mashg'ulotlarni olib borishga harakat qilishlari kerak bo'ladi. Har bir o'quvchiga nisbatan tolerant munosabatda bo'lishi kerak. Ya'ni millatlararo munosabatda bo'lishlari kerak. O'quvchining kuchi, imkoniyati va intilishlariga ishonch bildirishi kerak. Texnologiya fani asoslarini yetarlicha o'zlashtira olishi uchun qulay ta'lim muhitini yarata bilishlari kerak bo'ladi. O'quvchilarning amaliy mashg'ulotlarida mustaqil yoki kichik guruhlarda erkin ishlashlari uchun imkoniyat yaratish kerak. O'quvchilarni o'z faoliyatlarini mustaqil nazorat qilish, faoliyati samaradorligini aniqlash, yutuqlarning omillari va yo'l qo'yilgan xatolarning oqibatlarini tahlil qilish va ularga tushunchalar olib borishni o'rgatish kerak bo'ladi. Ta'lim jarayonida hech bir o'quvchiga tazyiq o'tkazmaslik kerak. Hozirgi ta'lim jarayonida alohida o'quvchining kamchiliklarini bo'rttirib ko'rsatmaslik kerak. Bordi o'quvchi tomonidan bilimlarni o'zlashtira olmaslik, ta'lim jarayonida o'zini odobsiz tutish holati qayd etilsa, u holda qat'iy xulosa chiqarmasdan buning sabablarini aniqlashga tushish kerak. Sabablar asosida o'quvchining sha'ni, g'ururiga ziyon yetkazmasdan unga tushunchalar olib borishlari kerak bo'ladi. Ya'ni bu muammoni bartaraf etish yo'llarini ko'rish kerak bo'ladi. Ta'lim jarayonida har bir o'quvchi uchun muvaffaqiyat muhitini yarata olish kerak. Har bir o'quvchiga ta'lim olishda muvaffaqiyatga erisha olishiga yordam berish kerak. O'quvchining hunarlarini o'rganish borasidagi qobiliyatini o'stirish, shaxs sifatida rivojlanishiga yordam berishlari kerak bo'ladi. O'quvchining shaxsini emas, balki uning aniq xatti-harakatlarini aniqlashi kerak bo'ladi. Pedagog sifatida har bir o'quvchining hurmati va ishonchini qozona olish zarur. Shaxsga yo'naltirilgan ta'limning asosiy turlari quyidagilardan iborat. Ijodiy topshiriqlar, kreativ yondashishni taqozo etuvchi vazifalar, muammoli vaziyatlar, rolli va ishbilarmonlik o'yinlari, bahs munozara, musobaqa ko'rinishidagi bellashuvlar. Bundan tashqari, shaxsga yo'naltirilgan ta'limning quyidagi asosiy turlari mavjud. Masalan, innovatsion ta'lim, hamkorlik ta'limi, interfaol ta'lim, masofaviy ta'lim, muammoli ta'lim, loyiha ta'limi, kompyuterli ta'lim, rivojlantiruvchi ta'lim, tabaqalashtirilgan ta'lim, modul ta'lim, individual ta'lim, mustaqil ta'lim, dasturiy ta'lim, o'yin texnologiyalari. Shaxsga yo'naltirilgan ta'lim texnologiyalarida mana shu innovatsion ta'lim texnologiyalaridan foydalanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, texnologiya fani dars jarayonlarini shaxsga yo'naltirilgan ta'lim asosida o'qitish o'quvchilarda bilimlarni o'zlashtirishga bo'lgan qiziqishni uyg'otadi. Ta'lim jarayonining har bir ishtirokchisini rag'batlantiradi. Har bir o'quvchining ruhiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. O'quv materialining samarali o'zlashtirilishi
جون کلای شراو تیار تادا. او کوچلرگی کوب تامون لما تاثر کوچ تادا. او کوچلرد اورگان لیات کن کسب لر بوده فکر هم با مناسبات نی اوقات تادا. او کوچلرد حیاتی ضرور کنیک مامان کلامی شکل نترادا. او کوچلرنی خلق اتبار نه ایجابی تامون که اوزگار تریش نه تامون دادا. Shuning bilan biz sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.